Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari. Yangi videomizga xush kelibsizlar. Bugun bizda yana bitta ajoyib mahsulot bor. Hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Bu mahsulotimiz endoskop, ya'ni USB kamera. Biz bu mahsulotimizni AliExpressdan zakaz qildik. Mana ko'rib turganingizdek, mana shunaqa korobkada yetib keldi. Demak, korobkamizni ochamiz va ichida nima borligini ko'ramiz. Mana bu endoskopimiz, ya'ni USB kameramiz. Va upakovkasida uning qo'shimcha mana bunaqa aksessuarlari, jihozlari. Mana bu esa kompyuterimizga o'rnatish uchun mo'ljallangan drayverlar bor, disk bo'lishi kerak va mana bunaqa qo'llanmasi. 1 metrdan 5 metrgacha uzunlikda bor. Bizdagi endoskopimiz ko'rinishidan 5 metrlik endoskop. Hozir bu endoskopimizni qanday ishlashini ko'ramiz. Demak, endoskopimiz bu ham mana bu adapter orqali Android telefonlarga ulash mumkin. Mana ko'rishingiz mumkin. Hamda mana kompyuterga ham ulash uchun mo'ljallangan USB porti bor. Hozir biz Android telefonimizga ulab ko'ramiz. Demak, telefonimizga ulashimiz uchun mana bu yerda shtrix kodlari bor. Biz bu kodlarimizni skaner orqali programmasi ko'rinadi. Mana bu Android uchun mo'ljallangan programmasini olamiz. Men bu programmani allaqachon o'rnatib bo'ldim. Mana hozir sizlarga ko'rsataman. Demak, mana Camera Fi deb nomlangan programma. Bu programmamiz mana Play Marketda, ya'ni Google Play o'zida ham bor ekan. Mana Camera Fi va mana shu programmani o'rnatdim. Va mana bu kameramizni ulab ko'ramiz. Mana bu Android uchun mo'ljallangan adapterini ulaydik va kameramizga USB portiga buni ulaymiz. Mana o'zi telefonimizda so'raydi, mana Camera Fi orqali ochishim mumkin deb va kameramiz ishlaganligini mana belgisi. Buni mana fonar yonmoqda. Hozir programmamiz ishga tushdi. Reklamalar. Va mana kameramiz telefonimizda ko'rsatmoqda. Mana ko'rishingiz mumkin. Telefonimizda mana bu USB portimiz orqali ko'rsatilayotgan kamera uni hammasini olmoqda. Fonarini yarki yoki pasay yarkisini kuchaytiradigan yoki pasaytiradigan tugmachasi bor. Mana. Fonar kerak bo'ladigan paytda fonar bilan ishlatsa bo'ladi, kerak emas bo'lgan paytda mana fonarini o'chirib olsa bo'ladi. Kameramizning kashtvasi ancha yaxshi, hozir mana telefonimizdan turib ko'rasizlar qanchalik kameraga rasmlar tiniq ko'rsatishini. Mana bemalol harflarni o'qib olsa bo'ladi. Juda ham ajoyib kamera. Bu kameramizni ajoyib xususiyatlardan biri, bu kameramiz bemalol suv ichida ham ishlay oladi. Buni tekshirish uchun mana bir stakan suv oldim. Va mana ichiga narsa tashlaymiz. Mana kameramizni shu suvga solib ko'ramiz. Ko'rishingiz mumkin. Suvda ham, suvimiz ham tiniq va suv ichida ham ancha tiniq kameraga olmoqda.
mana bu yozuvimiz ustiga ham qo'yib ko'ramiz va suv ichidan bu yozuvimizni qanchalik tiniq ko'rsatishini ko'ramiz. Hozirroq fonar xalaqit beryapti, demak fonarni o'chirib olamiz. Va mana ko'rishingiz mumkin, juda ham zo'r bo'lmoqda. Hammani bemalol biz kameramizni suvga solib ishlatyapmiz. Ana kameramiz uzunligi 5 metr. Biz 5 metrligidan zakaz qilgandik. Ancha foyda beradi. Juda ham ko'p holatlarda ishlatishimiz mumkin. Endi bu kameramiz bilan birga kelgan mana bunaqa qo'shimcha jihozlarini nima ekanligini sizlarga tushuntirib o'taman. Demak, hozir biz buni ochib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bizda mana 1, 2, 3 ta mana bunaqa noodatiy ko'rinishga ega bo'lgan temir jihozlari bor. Bu jihozlarimizni qanday holatda ishlatishni hozir ko'rsataman. Mana ko'rishingiz mumkin, bu orqali mana ko'rib turibsizlar, kameramiz mana bu ustidagi jihozimizni ko'rsatmoqda. Bu orqali birorta chuqurga tushib ketgan yoki birorta oraliqqa tushib ketgan temir narsalarimizni olishimiz mumkin. Mana bu jihozimiz uchida magnit bor. Demak, keyingisini ko'radigan bo'lsak, bu oyna vazifasini bajarishi kerak, lekin bizda mana bu oynamizni unchalik sifatli ishlashmagan ekan. Shuning uchun yaxshi ko'rsatmadi va mana bunisini o'zingizni ko'rib turganingizda tushunib turibsizlar, ilgak vazifasini bajaradi. Narsalarimizni chuqur tushib ketgan narsalarimizni olish uchun mo'ljallangan.